O bitliqi, krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman sasiq patinkangda. Bu yoqqa kiy dedim. Mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha ustingdan. Ay, yechaman. Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptok yasadim, o'ynaymiz. Bor yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. Man or sasiq носки hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi siz? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choylamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingda. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 Qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ne astag'firullah. Yo to'ba to'ba. Yo Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. Kim o? Kim uraman? Uraman. Rajab tog'a. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rinishga kerak edi. Mana bo'larkan odam qo'shib so'rasa. Bor olib chiq. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat aka. Man ko'ylagingni rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shum bilan o'ynadim-da, ana tuxumni yoradi boshiga. O'sha joyi. Ах ты тупой, bu yoqqa kel. Rosa qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, man вратарь Ey. bo'lay. Ketdingga qoq, ey. Tushunmadim, meni sportivkammi? Yo'q aka, mani sportivkam bu. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bitliqi jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi sportivkammi? Kepkam dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling krossovka. Yo'qolaring, yollaring, tiqvollaring, kiyimlaringni bitib o'tadi aytib qo'yay, kala bosib ketdi hammang. Ha, amaki keling, tinchlikmi? Ha, sigirlaringiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Ey, yiqil. Keling. Keling endi. Nima bo'ldi? Hali qadrimga yetadi. Yangi ko'ylayapsanmi? A nima bo'ldi o'zi gapi? Ish qilishni bilmas ekanman. Man siz yirtiq naskini ham topolmaysan dedim. Voy Aziz telefon qilyapti. Ko'tarma, ko'tarma, bir qadrimga yetsin. Ketaman desam yo'qol dedi, ko'tarma. Bizanikidaligini aytib qo'ying. Alo? Ha, bizanikida. Gaplashasanmi? Gaplashmayman. Menga ovqat qilishni bilmaysan deydi. Har kun ertalab sosiska bilan tuxumni kim qovurib beryapti? Aziz yana telefon qilyaptilar. Ko'tarma, gaplashmayman. Ko'taring, aytib qo'ying. Alo? Ha, man siz sasiq naskisini ham topolmaydi. Topdilar. Kecha kosmetologga bordingmi? Chiska qildirdim. Menga qara, telefon qil. Kosmetologgami? Erimga qil, qil. Ana endi kalla ishladi san qizi. Hozir. Alo? Nima deydi? Bormayman, ayt kutmasin. Voy Aziz ering telefon qilyapti. Ko'tarma. Alo? Ha, cho'ntagida bosilib ketibdi. Menga nima? San qiz ko'p nozlanib jahl qilvording-da. Telefon qil eringga. Bo'pti, gaplashaman, ber. Voy, o'chirib beryapti. Bu kimni topib oldimikin, a? Sen meni erimni kim deb o'ylayapsan? Yaxshi niyat qil, balki ochdan o'lgandir.